Assalomu alaykum, bizani hurmatli mijozlarimizni, bizani kuzatib boruvchi obunachilarimizni. Navbatdagi mebelimiz tayyor bo'ldi, ko'rib baho beringlar. Mana, zamonaviy uslubdagi yotoqxona mebeli, ko'rib turganinglardek, mana, high-tech uslubda ishlangan. Mana, eshiklarni ham, eshiklarga ham bitta baho beringlar, eshiklarga mos bo'ldi. Mana, uy egalarini didlariga, dizaynlariga mos qilib, ranglar ham tanlandi. Materialdan Polsha materiali chiroyli chiqdi. Xo'p. Karavotimiz размер i 2 ga 1,80, ko'rib turganinglardek, yonlari ham мягкий, yonlari ham мягкий qilib ishlangan. Alohida tepalariga, aniqlariga e'tibor berishinglarni so'raymiz. Mana, keyin har bir chizuvlari o'zi joyiga tushgan.